assalomu alaykum qadrli youtube tomoshabinlari bugun bu mana ko'rib turganinmizdek o'tgan safar bitmagan holatdagi video roligini qilib ko'rsatgan edim bu ishimizni mana bugun darvozaxonamizi bitgan holati agar u video roligimizni ko'rmaganlar bo'lsa tepada apros chiqadi kirib ko'rishlar mumkin e'tibor bergan bo'lsanglar o'tgan safar katalog ko'rsatgan edim mana shu katalogni man o'ng tarafga qo'yib qo'yaman qanchalik o'xshagan bo'lsa albatta kommentariyada o'zlaringni fikrlaringni yozib qoldiringlar ho'p bugun juda ham ko'p kelgan savollarga javob berishga harakat qilaman materiali ichida qanday hisoblanadi deyishgan materiali ichida bo'lganda tunikafo tayyor holati установкa xizmati profil yoki reykasi kleylari samarezi semechka samarezlari lesalari hamma narsasi ichida faqatgina siz ustalarimiz uchun pitaniyasini qilib bersangiz bo'lgani ho'p endi narxlarga keladigan bo'lsak narxlar, narxlar hozirgi kundagi narxlarni aytib o'taman to'qson besh ming so'mdan bir yuz o'ttiz ming so'mgacha ya'ni listning qalinligiga qarab narxlari ko'tarilib boradi do'stlar sizlar so'ragan savollarga javob bergan bo'lsam albatta kommentariyada o'zlaringni fikrlaringni yozib qoldiringlar agar kamchiliklar bo'lsa yana savollar bo'lsa albatta yozib qoldirsalaring biz javob beramiz bu ko'rib turgan ishimizni esa to'liq videoroligi tez kunda chiqadi ko'rib olishlar mumkin o'zlaringni uylaringga qanday pasondagi tunikafon tushishini yoki o'zingizni dadingizga qarab topishingiz mumkin albatta sizlarga tunikafondan kataloglar kerak bo'lsa apisaniyada telegram kanalimiz linkini qoldiraman o'tib o'zlaringga yoqqan figurani tanlashlari mumkin agar o'zlaringga yoqqan figurani tanlab uylaringni razmerini bizga yuborsalaring biz qancha tunika fon ketishini hisoblab beramiz biz bilan bog'lanish uchun ekraningizdagi raqamlarga telefon qilishlari mumkin rossiyadagilar bo'lsa whatsapp telegram imo barchasi bor xayr salomat bo'lasizlar